hurmatli muhlislar, hurmatli yaxshi insonlar. Shaxsiy hayot bu shaxsiy hayot. Bir narsani aytib o'tishim mumkin. Turmush o'rtog'im yoshi katta emas. Ana shu narsani aniq aytib o'tishim mumkin. Lekin juda ham shaxsiy hayotni ochiq oydin qilish bu menga emas. Bu bizni oilamizga emas. Bu nima deydi? Har bir insonni o'zini qanaqadir ayrı deydimi? Ayrı dunyosi bo'lish kerak. Ya'ni ijod alohida, oila alohida. İkita dunyo bo'lish kerak-da, chunki hamma dunyoni birga aralashtirib olsangiz, bu qanaqadir kasha bo'lib ketadi.